Әмсә, logo ясашын дамлаштырылы. Avval mən bizdə kam qalğan iki elementini tuluqlaytay. Birincisi mavu store'ның logosidagi ikkinchi surat qaytidan 7-ci surat qaytigacha bo'lgan. Oraliqdagi mavu oq shakl, ya'ni nur chechayotgandek unum ko'rsatadigan oq shakl. Undan keyin 9-ci surat qaytidagi mavu oq ranglik story degan xat. Mən avval maş iki elementini o'zimning xizmat rayonida tuluqlay. Yangi surat qayt qurgandan keyin buning ismini aynaq qilib, mən muvofiq holatda bir oq ranglik to'ming dosiya 50% bo'lgan. Ondan keyin ozroq yanto qayagan bir shaklni chiqarib, buni xizmat rayonimning sirtiga chiqarib o'tay. Ondan keyin ma story degan xatni men yana bir parcha ko'chirib olay. Ko'chirib olgandan keyin buning ismini story 2 qilay. Endi qaraydigan bo'lsak, izlarning logosida bu story degan xat oq rang deyilgan, lekin mavi bizning oq tagligimiz faqat sap-sariq rang bo'lg'achqa, ma storyga o'xshash menda qo'shimcha jo'z ranglik shakl bo'lmag'achqa, xalqaro cho'ng'izlar karvon deganga o'xshash. Bu xatni men hozir oq rang qilsam, başlama birinchi surat qaytini o'chiraylik. Oq rang qo'yib kichiklasak bu xat aniq ko'rinmaydi. Shuni qanday qilaman? Bu xatni men yanala mana shu jo'z rang pet qo'yib beray. Ondan keyin mavi oq xatning qirida bir peskalliq rang mana shu qir rangi borda. Jo'z rangga biz buni hamda xat jo'z rang bo'lgan ekan bu qirini qora qisaq pek qo'pol chiqib qoldi. Shunga mavi chigarang qilib bir peskallik o'zgartay. Ondan keyin buni kichikiltib ko'rib baqsaq, xat aniq chiqadi ekan. Demak bo'ldi. Endi men ya'ni biz birinchi qism darslikda so'zlab o'tganimizdek logoning yaslash xususiyati bo'lsa, mana shu bir qancha surat qavatlarining orqa-marqa qo'yilishi dedik. Hem store'ning mashina surat qaytidan 13 bor ekan. Biz ham mana shu o'zimizning surat qaytini 13 parcha nusxa olayli, ya'ni ko'paytirib olayli, ko'chirib olayli. Ya'ni bu surat qaytini tanlagandan keyin mana pastdagi oq batning shaklini bossak bu ko'paytirdi. Men 13 parcha ko'paytirib oldim. Endi buningga unum qilishni boshlayli. Birinchisi, mana biz qirdagi mavi shaklning mengayotgan oldini chiqariladi. Ya'ni bu mengayotgan oldini biz oldin qism darsida deb o'tdik. Bu faqat ikkili surat, ya'ni mana shu ikkili suratning bir-biri bilan almashishidan mana shu unum hosil bo'lgan deb. Shunlashqa biz hozir o'zimizning xizmat rayonidan birinchi surat qaytida ramka 2 ko'rinmasin. Ondan keyin ikkinchi surat qaytida ramka 2 ko'rinsin. Ya'ni maşı bo'yicha taqsanda ramka 2 ko'rinmaydi, jupsanda ramka 2 ko'rindi. Biz mashunda jupsanni tanlabla ramka 2 ning surat qaytini ko'rindigan qo'ysak bo'ldi. Endi bu unumni ko'rib boqay. Demak bu unum hozir normal chiqdi degan gap. Undan keyin ikkinchi biz qatadigan unum mavi oq shaklning xizmat rayonini kesib o'tgan unumi. Ya'ni 2 dan 7-gacha surat qaytida mana shu kesib o'tib bo'ldi hamsa. Hemen ikkinchi surat qaytini yechib, bu shaklni xizmat rayoniga surib akiray. Uchinchi surat qaytida buni texnik suray. Demak, mashina surish orqali buni faqat 7-surat qaytigacha mening xizmat rayonimdan chiqarib olsam ish tamom degan gap. Ondan keyin bu surish jarayonida bularning mana shu oraliqlarining tampon bo'lishiga kafolatlik qilsak bo'lmaydi. Oraliq qancha tampon bo'lsa, tang bo'lsa, unum shuncha yaxshi chiqadi. Bo'ldi. Men buni 7-surat qaytida shu sol tarafga bulonga qo'yib qo'ysam bo'ldi. Hamda unumni ko'rib boqay. Bo'ldi. Endi
8-ci surat qavatida hech qanday o'zgarish bo'lmaydi ekan. 9-ci surat qavatida xat oq rang o'zgardi ekan. 11da, 13da oq rang o'zgardi ekan. Biz dal mana shu 9-ci surat qavatida bizning o'zimizning story degan tunji mana xatimizni yushirib qo'ysak bo'ldi. Ondan keyin 10da story 2 ni yushirib qo'ysak bo'ldi. 11da story 1 ni, 12da 2 ni, 13da 1 ni yushirib qo'ysak bo'ldi. Hamda unumni ko'rib baqsaq, bo'ldi. Men hamda buni hozir xili yomon emas chiqibdi, lekin hamda nima degan bilan mana shu izlatorga o'xshash yastoq degan bilan, lekin ularning elementlari bo'lmag'achqa nayt qo'polchiq qoldi, hech qisi yo'q. Ondan keyin muhim nuqtalardan yana bir qatim yig'inchoqlik etay. Birinchisi, biz mana shu logo yasash jarayonida avval o'zimizning mana shu xizmat rayonida bizga kerak bo'lgan elementlarning hammani tayyor qilishimiz kerak. Ya'ni mana o'xshash tayyor qilishimiz kerak. Ondan keyin biz faqat mana shu ba'zi surat qavatlarini yushirish, ondan keyin ba'zi surat qavatlarini ko'rsatish orqali mana shu logodagi har xil unumlarga erisha olamiz. Ondan keyin mana shu unumning tez ostiligini mana bu pastki vaqtni tanlash orqali kontrol qilib bo'ldi. Masalan, men 0.1 sekund ya bo'lmasa 10 sekund qilamdim, o'zimning ehtiyojga asosan tanlashib olsam bo'ldi. Undan keyin yasab bo'lgandan keyin ya'ni web holati ishlatadigan format bo'yicha buni tanlab chiqarib olsak bo'ldi. Saqlab ekranga saqlayman hozir. Endi buni ko'rib baqsam, mana men bu ikki logoni silishtirib ko'rib baqali. Az qaraydigan bo'lsak, bu faqat bir qatim qo'yildi ya. Demak, bizning saqlash jarayonimizda xatolik bo'ldi, lekin buni o'sha olsak bo'ldi. Mayadagi shuncha ya'ni qaytalanish holati faqat bir qatim bo'lib qopti. Men buni mangulik qilib tanlashab, undan keyin qayta saqlab buni endi qaraydigan bo'lsak, bu ikkisi mana davomli harakatlanib turyapti. Demak, tor bekatga logo yasash jarayoni dal shu. Hamda o'zinglarning ijodiyat uslubi bo'yicha logo yasab baqsanglar bo'ldi. Omon bo'linglar. Darslik mashada qilishdi.